Endi nimamiz? Birta videoni deb nima ahvolga tushdik? Men qo'rqib ketyapman. Agar meni majburlashsa, men hammasini aytib beraman. Uyatsizlar, jim bo'linglar muborak oyda. Sizlarning videolaringiz shunchaki vaqt o'g'irlash emas, bu ma'naviy qotillik. Sizlar nima qilyapsizlar? Oilani muqaddas bilgan millatning farzandiga bu odatiy hol deb uqtirmoqchimisanlar? Men trenddagi kontentni yaratdim. Odamlar nimani ko'rishni xohlasa shuni berdim. Bu ayb emas, bu shunchaki biznes. Men hech kimdan uzr so'ramayman. Senlarning ma'naviy buzuqliklaring tugadi bunda. Endi yoshlarimiz Jar Taekwondo akademiyasi sog'lom tana va pok ruh himoyasi. Janob taekvondo hakam, to'xtang. Biz uzr so'raymiz. O'sha xiyonat sahnalari yoshlarni zaharlash uchun qilingan reja edi. Men hammasini aytib beraman. Haqiqiy aybdor kimligini va zino videolar ortida kim turganini bilishni istaysizmi? Unda Utkurovna AI profiliga obuna bo'ling. Asl haqiqat dahshatli bo'lishi mumkin. Qisqa tanaffus. Ikkinchi qismda ko'rishguncha